Sumkacha sizga kerak. Bu oddiy sumkacha emas, sehrli sumkacha. Nimaga sehrli, bilasizmi? Chunki sevgan insoningizni sehrlab qo'yadi. Bu uchtali feromon o'ziga tortadigan hidi kuchli bo'ladi. O'shanchidan sehrli. Massaj qilish uchun yog', hidi shunaqayam zo'r. Bitta massaj qilganingizni o'zida hidi taralib ketadi va badanni qizdiradi. Feromon atir, hidi kuchli bo'ladi, o'ziga tortadigan hidi bo'ladi. Bitta sepganingizni o'zida bilasiz. Intim zona uchun shunaqa gel noxush hidlar kelishini oldini oladi. Intim zonaga suriladi. Narxi bo'lsa 90 ming, ikki xil variantda bor. Xohlaganingiz zakaz bersangiz bo'ladi. Sumkacha sizga kerak. Bu oddiy sumkacha emas, sehrli sumkacha. Nimaga sehrli, bilasizmi? Chunki sevgan insoningizni sehrlab qo'yadi. Bu uchtali feromon o'ziga tortadigan hidi kuchli bo'ladi. O'shanchidan sehrli. Massaj qilish uchun yog', hidi shunaqayam zo'r. Bitta massaj qilganingizni o'zida hidi taralib ketadi va badanni qizdiradi. Feromon atir, hidi kuchli bo'ladi, o'ziga tortadigan hidi bo'ladi. Bitta sepganingizni o'zida bilasiz. Intim zona uchun shunaqa gel noxush hidlar kelishini oldini oladi. Intim zonaga suriladi. Narxi bo'lsa 90 ming, ikki xil variantda bor. Xohlaganingiz zakaz bersangiz bo'ladi.